Assalomu alaykum Bobojon, o'z kanalini kuzatib borayotgan, har doim qo'llab-quvvatlab kelayotgan mehribon ashaddiy obunachilarimiz hamda YouTube tomoshabinlari, azizlar, meni yonimda hoji onam hamda hamkasblarim, ya'ni Bobojon o'z kanaliga shogird bo'lib tushgan shogirdlarimiz bor hamda biznikiga mehmon bo'lib keldilar Gulbahor opamiz. Azizlar, Gulbahor opamizni imkoniyati cheklangan, ya'ni nogiron inson bugungi kunda o'sha nafaqa oladilar, nafaqa pullari o'zlarining dori o'konlariga ketadilar. Bizga murojaat qilgan edi. Biz qo'limizdan kelguncha Bobojon ustam tomonidan ushbu mana ehsonlarni hozir Gulbahor opamizga beramiz. Bu yerda bir xalta un, 5 litr moy hamda kartoshka, sabzi, piyoz, bir falaka tuxum, makaron, mana shunday oziq-ovqat mahsulotlarini Gulbahor opamizning uylariga olib borib beramiz. Hamda hoji onamga fikrlarini berib o'taman. Onajon, gapirib ber. Mana assalomu alaykum azizlar. Bobojon kanalini ko'rib, Bobojon kanallarini ko'rib turgan mehribon do'stlar, rahmat sizlarga. Mana shu mana eksonlarni beribsizlar. Mana shularga mana Bobojon olib kelib beryaptilar, obarib olib kelib. Rahmat, tanijonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq, rizqlaring baland bo'lsin. Bergan ehsonlaring Alloh yo'lida bo'lsin, dargohida qobil bo'lsin. Birni bergan bo'lsalaring Alloh sizlarga mingni bersin. Mingni bergan bo'lsalaring tumanni bersin. Topganlaringa Alloh barakalarni bersin. Mana shular ham suyunib qopti. Xudo xolasa kam bo'lmaysizlar. Allohdan hamisha panohida bo'lasizlar. Parvardigorimdan so'rayman. Bobojon gapirmading qani? Assalomu alaykum Bobojon, o'z kanalini ashaddiy mehmonlar. Tanjonlaringiz omon. Xudo xolasa mana onamizga ozgina o'zimizni qo'limizdan kelgancha ehtiyojimiz bor edi. Mana xudo xolasa onamizga uylariga yetkazib beramiz. Mana hoji onalarimiz bilan birgalikda hamkasblarimiz ustozim boshchiligida xudo xolasa hammasini video jarayonida chiroyli qilib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Do'stlar, xudo xolasa bittadan like bosib, padishga qilib turib, xudo xolasa mana shu anolarimizni tarqatib beringizlar. Sizlardan bo'layotgan yaxshiligimiz hammasi o'sha deb o'ylab qolamiz. Rahmat hammalaringizga. Sizdan ham bitta. Aziz do'stlar, mana biz ehsonda chiroyligini qilib taqlab, chiroyligini qo'ydik. Xudo xolasa Gulbahor opamizga olib borib beramiz. Video jarayonida ko'rib kuzatib o'tasiz aziz do'stlar. Yangi o'zimizni shogirdlarimizdan endi bitta anoq qilaylik. Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum. Bobojon o'z kanalini kuzatuvchilari, men Davronbek va Davronbek o'z kanalini admini mana azizlar. Hozirda biz shu onamizga chiroyli ravishda ehson qilyapmiz. Xudo xohlasa bu ehsonimizni olib borib olib boramiz. Albatta buni ustozlar aytganday video jarayonida ko'rib borishlaring mumkin. Hozir bizga Maftunaxon operator bo'lib turibdilar. Hozir Maftunaxondan ham fikrini eshitib o'tamiz. Qani, alishaylik qani. Albatta do'stlar, ushbu ehsonni endi aytaman. Ya'ni bizga shogird bo'lib tushgan hamkasbimiz Davronbek o'z tomonidan ushbu ehson berilyapti. Shuni ham aytib o'taman. Endi aytmang deb aytgan edilar. Endi men aytib o'tayapman. Alloh rozi bo'lsin. Ikki dunyo ajri savoblariga ega bo'linglar. Juda ham xursandman. Keling Davronbek. Xudo xolasa azizlar, Davronbekni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Davronbek o'z kanalini albatta ofisiyaga hamda kommentariyaga kanallarni silkasini qoldiraman. Shuna ustidan bitta bosib kirib kanallariga obuna bo'lsalaringiz biz juda ham xursand bo'lardik. Albatta hojiona, yoshingiz yuzlarga kirsin. Bizga bosh bo'lib yuring. Biz juda ham xursandmiz. Mana shu Gulbahor opamizga bitta fikrlarini eshitsak, shu bilan hammamiz birlashib turib, albatta nima qilamiz? Assalomu alaykum hamma-hammaga azizlar. Mana biz ustozim hamda shogirdlar birgalikda Gulbahor onamizga ehson topshiryapmiz. Sababchisi Davronbek aka, umrlari uzoq bo'lsin, ota-onasini baxtiga, oilasini baxtiga sog'-salomat bo'lsin. Shu ehson qilganlarni hamma-hammasini kommentariyada duo qilib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Rahmat Maftunaxon. Qani keling, qani bu yerga? Barchinoy.
Endi bu yerda Barchinoy singlimiz ham bor. Hozir fikrlarini aytib o'tadi. Assalomu alaykum, hurmatli Bobojon us kanalining ashaddiy muxlislari. Bugun ustozimizning boshchiligida va hamma katta-katta blogerlar o'rtasida azizlar, biz ehson berish marosimini qilyapmiz. Gulbahor opamiz umrlari uzoq bo'lsin. Har doim mana shunday kulib yuring opa, umringiz uzoq bo'lsin. Azizlar, Davronbek uz kanalining admini Davronbekdan ehson berilyapti Gulbahor opamizga. Qo'llaringiz har doim ehsonda bardavom bo'lsin Davronbek. Har doim mana shunday YouTube kanallarimizda bardavom turing. Azizlar, birinchilardan bo'lsin. Birinchilardan bo'ling. Azizlar, endi ustozimizni ruxsatlari bilan Gulbahor opamizga ham bitta chiroyli duolarni olaylik, boring. Mikrofon tutib turasizmi? Assalomu alaykum. Kishining otlari esimda. Bobojon, nimasi? Sog' bo'lsinlar. Mana ukalarimiz ham eshonon qilibdi. Ilohim sog' bo'lsinlar. Ehson qilayotgan nimalarimiz ko'paysin. Avvalambor bobojonimga sog' bo'ling. Oilangizga, hammaga sog' salomat, bu kamlarga, singlimlarga, hammasiga sog' bo'ling. Shunaqa oymalarimiz ko'payaversin, birlariga ming bersin. Bizlarni siz to'ldiribsiz, sizni xudo jonimni o'ldirsin. Amin. Rahmat. Birlashamiz do'stlar. Hozir men darvozani ochaman. Gulbahor opamga qaraylar. Mashinaga ortam uylariga olib beramiz. Ushladik. Darvozani ushlatasizmi? Ochib qo'y. Az bir. Bitta olavering birgalikda ko'ramiz. Ezilayotgan narsalar tepaga qo'yamiz. Tuxumni ichkariga olamiz. Tuxumni ichkariga salonga olamiz. Azizlar, hamkasblarim bilan birgalikda ushbu mana shunaqa ehson ishlarini olib borayotgandan juda ham xursandman. Azizlar, hammalarining kanallari yurishib ketsin. Bu yerda bitta-bitta aytib o'tsak, hozir bir 6-7 kishi bo'lib ketamiz. Shuning uchun qo'llab-quvvatlashda davom eting. Davronbekka o'z minnatdorchiligimizni bildiraman. Hoji onamga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Zohidjon akam agar bizni kuzatayotgan bo'lsa, u kishiga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Albatta, Avazbek o'z kanali, Sohib Qur'on kanali albatta kurash, baquvvat janglarni qo'yib ko'rsatadi. Bu yerda Buxoro sharifdan kelgan keling. Barchinoy o'z kanali hozir eng kenjatoy erkatoyimiz hisoblanyapti. Davronbek o'z kanallarida albatta obuna bo'l. Bizni hozir nima deydi? Maftunaxon. Sehrli dunyo. Ha, mayli. Ko'p qolib ketmasin. Maftunaxon ham tez keling bu yerga. Juda ko'p yordamlari tegadi. Injiqliklar bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Sehrli dunyo kanali ham albatta qo'llab-quvvatlasalaringiz, biz bir jamoa bo'lib albatta qo'limizdan kelguncha yordamlarni qilib boraveramiz. Kanallarimizni qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz do'stlar. Do'stlar, xayrlashdik. Hadishga qilamiz. Sog'-salomat bo'linglar.